<imitation> nilufar мnilufar <imitation> siz bilan yaqindan tanishsak millatingiz millatim tojik o'zim dushanbelikman lekin 2001 ming birinchi yildan beri rossiyaning moskva shahrida yashayman demak siz musulmon oilasidansiz shundaymi ha men musulmon oilasidanman lekin islom diniga umuman aloqasi bo'lmagan oiladanman shuning uchun bu dinni qabul qildim deb hisoblayman men mazkur qarorga voyaga yetgan fahmlagan holatimda keldim va qodir qilganicha amal qilaman shahodat kalimasini keltirib o'shandan beri namoz o'qiyman va ro'mol o'rayman o'zimni muslima deb sanayman огда вам было скольколет o'shanda necha yoshda edingiz saksoninchi yillarda namoz o'qishni va ro'za tutishni boshlagan chog'larimda men o'n sakkiz yoshda edim yarim yildan so'ng ro'mol o'radim alloh amallaringizni qabul qilsin u vaqtlarda sport bilan shug'ullanar edingizmi yoki keyinroq ro'mol o'raganingizdan so'ng sportga keldingizmi sport, sport bilan butun umrim davomida shug'ullanganman aniqrog'i o'n uch yoshimdan beri dastlab besh yil davomida tayboksi bilan besh yoki yetti oy davomida boks bilan so'ngra aralash kurash turiga o'tib ketib bu sport turi bilan taxminan to'rt yil mobaynida shug'ullandim ana o'sha vaqtdan boshlab ro'mol o'rab islomga kelib professional darajada kurashishga kirishdim ikki ming o'n to'rtinchi yillardan o'zim asoschisi bo'lib berkut nomli klub tashkil qildim va qizlarni shug'ullantira boshladim ammo ba'zi noxushliklar tufayli u yerdan ketishga majbur bo'ldim so'ngra men alohida davlatga o'xshab yangi sadikova tim degan sport klubini tashkil qildim u yerda ham qizlarni shug'ullantira boshladim bu klub hozirgacha o'z ishini davom ettiryapti men afrikaga ketishimdan oldin ishimni boshqa bir qizga shogirdimga yuklab ketgandim ammo u turmushga chiqib o'z ayollik va onalik xizmatlarini ado etishi sababli klub ishlaridan yiroqroq bo'lib qoldi shunday bo'lsada bu klub o'z ishini hozirgacha davom ettiryapti erkak instruktorlar o'zlariga ajratilgan vaqtda kelib shug'ullantiradilar ayollarning ham o'zlariga ajratilgan vaqtlari bor men hozir shu klubda faoliyat yuritib turibman ya'ni siz hamon sport bilan hamnafas ekansizda ha albatta ammo afrikada bo'lgan chog'larimda harakat qilishim ancha kamayib qoldi faqat quduqdan suv chiqazish yoki masjid ochish kabi marosimlarga borar edik ya'ni aytmoqchimanki har doim mashinani boshqarib yurganim bois harakatim kamlik qilib biroz to'lishdim bunga yana bir sabab u yerdan qaytgach o'sha vaqtdagi ba'zi bir ishlar ko'nglimdagidek ro'y bermagani uchun o'z ichimga kirib ketdim siz va biz dindosh opa singillarmiz aytingchi hayotingizning sport bilan uzviy bog'liq bo'lishi sizdek muslima ayolga qiyinchilik tug'dirmaydimi yo'q qiyinchilik tug'dirmaydi payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam o'q uzish kurashga tushish ot minish suvda suzish kabi ya'ni hozirgi tilimizda aytadigan bo'lsak sport turkumlari bilan shug'ullanishni qo'llab quvvatlaganlar bizning sport bilan shug'ullanishimiz ham yeb ichishimizga to'g'ri ovqatlanishimizga e'tiborli bo'lishimiz uchun ham katta foyda keltiradi chunki ayol kishi turmush qurganidan keyin aksariyat vaqtini turmush o'rtog'iga bolalariga sarf qiladi va o'ziga e'tibor bermay qo'yadi o'zini butunlay esdan chiqaradi menimcha agar ayol kishi hech bo'lmasa haftada ikki marta sport bilan shug'ullansa o'ziga vaqt ajratib e'tiborli bo'lsa qalbida garmoniya ya'ni uyg'unlik paydo bo'ladi ayol kishi o'zini sevishi kerak sizning bu xonangizda yutuqlaringizning isboti bo'lmish yorliqlaringizni kuboklaringizni medallaringizni ko'rib turibmiz bu ularning bir qismigina xolos aytingchi kurash uchun jang maydoniga chiqayotganingizda qo'rqmaganmisiz menga juda ko'p shunday savol berishadi asosan ko'proq nimadan qo'rqasan deb so'rashadi men bilmayman deb javob beraman chunki bir rivoyatda shunday deyilgan ekan ollohdan qo'rqaman desang bu yolg'on gap bo'ladi sababi inson ollohdan qo'rqar ekan ko'p xatolarni qilishdan tiyilgan bo'lar edi agar inson umuman hech nimadan qo'rqmayman desa bu bilan ham kufrga ketib qoladi dindan chiqib ketishi hech gap emas shuning uchun aniq bir gap aytishdan tiyilaman agar buni sport bilan bog'laydigan bo'lsam qo'rqish bo'lmagan shunchaki menga bildirilgan ishonchni oqlay olamanmi degan xavf bo'lgan boshida hali islom dinini to'liq tushunmagan holatimda sport men uchun hamma narsa edi keyinchalik bu shunchaki sport ekanini angladim sportda va dinda katta muvaffaqiyatlarga erishibsiz buning guvohimiz bu juda balandparvoz gap bo'ldi dinda muvaffaqiyatlarim juda kam sportda esa muslima ayollarning mavqei baland bo'lishi uchun terroristik aktlardan keyin insonlar muslima ayollarni o'shalar kabi ko'rmasliklari uchun aksincha muslimalar umuman musulmonlar tinchlik sevar insonlar ekanini bildirish maqsadida hamda sog'lom turmush tarzini muslimalar ichida rivojlantirish borasida biz chegarasiz sport festivallarini tadbirlarini o'tkazdik bu tadbirlarda ko'zi ojiz eshita olmaydigan insonlar ham qatnashdilar o'shanda surdo tarjimonlarni da jalb qildik jami ellik mingdan ziyod inson qatnashdi har shanba va yakshanba kunlaridagi tadbirlarimizda esa yigirma mingdan ortiq insonlar ishtirok etdilar shundan beri bunday festivallarni har yil o'tkazishga odatlandik kunlarning birida afrikada ro'y berayotgan voqealarni video rolikda ko'rib qoldim bundan yuragim juda ezilib ketdi ijtimoiy tarmoqlarda mening o'z sahifalarim va kuzatuvchilarim bor u yerda yordam xayriyasi haqida e'lon qildim afrikaga ketib bir oy yashab kelib rossiya televideniyasining ko'pgina kanallarida roliklarimni namoyish etdim yig'ilgan pullarga biz afrikada yigirmata quduq ochdik hamda bangladeshda ham masjidlar qochoqlar va nochorlar uchun uylar qurdik quduqlar dush qabul qilish joylarini ochib berdik u yerdagi odamlarga oziq ovqatlar katta jun yopinchiqlar ya'ni odellar tarqatdik mazkur ishlarning hammasi ijtimoiy tarmoqlar obunachilarining pullariga qilingan hozirgi kunda bajarayotgan amallarim ko'proq afrikaga yordam tariqasidagi ishlardir u yerda yarim yil yashab qaytdim bu kunlar unutilmas kunlar va men uchun juda qadrlidir bu yerda ko'rib turganingizdek uyimda hamma narsa yetarli ammo afrikada insonlar oddiy qamishlardan qurilgan uylarda yashaydilar u yerda yashaganimda menga hech nima kerak emas edi insonlarning oddiy turmush tarzini yashab turib har qadamida alhamdulillah deyishlari menga katta ibrat bo'ldi bu yerda bizga qimmatbaho ye telefon uy jihozlari mashina turli kiyim kechaklar kabi narsalar kerak va bularning chegarasi yo'q afrikada esa bunday hayolu harakatlar mavjud emas u yerda birgina suv olib kelish uchun insonlar yigirma o'ttiz kilometr yurib boradilar bor yo'g'i suv ichish yuvinib olish uchun shuncha harakat qilish kerak afrikada yashaganimda shuni anglab yetdimki menga u yerda hech nima kerak emas edi men alloh roziligi uchun qilayotgan ishlarimdan ruhlanib katta kuch olib bundan ortiq baxt yo'q ekanini tushundim bu yerga qaytgach men yana sportni targ'ib qila boshladim telefonim ijtimoiy tarmoqlarda yordam berish uchun yigirma to'rt soat ishlab turibdi hozir ham siz bilan gaplashar ekanman xabarlar kelyapti ayollar tez tez stress holatiga tushadilar kimdir zo'rlangan kimnidir birov xafa qilgan kimnidir yana qandaydir muammolar qiynayapti mazkur holatda ayol kishi nima qiladi stressni yo'q qilish uchun uni yeb yuboradi o'zini eng tuban yerga tushib qolgandek his etadi va natijada ortiqcha vazn oladi ana shunday holatlarda maslahatlashish niyatida telefonda ijtimoiy tarmoqlar orqali bog'lanib turibmiz kimningdir mablag'i bo'lsa biroz pul to'plab qo'yishadi nochor bo'lsa ular bilan tekinga ish olib boraveramiz ayollarni ish bilan ta'minlash uchun ayollar go'zallik salonlari massaj xonalarini tashkil etdik ko'pgina ayollar o'z hayotidan nolishini o'zini boshqara olmayotganini tez tez eshitib qolamiz sizning ham o'z shaxsiy hayotingiz bor albatta yuqorida aytgan gaplaringizdan ma'lumki mazkur ishlarni oddiy bir ayol boshqarishi taajjubli holat aytingchi bu kabi ulkan ishlarni qilishingizda sizni qanday kuch boshqaradi islom diniga kirganimdan so'ng shuni tushunib yetdimki bizning qilayotgan har bir ishimiz bu dunyoda qolib ketar ekan faqatgina qilgan yaxshi amallarimizgina bizning oxiratimiz uchun foydasi bor narsa mening yolg'iz umidim shu amallarimni oxiratda topishdir hozirgi kunda bu yerda o'zingizni qanday his qilyapsiz go'yoki o'zini yo'qotib qo'ygan insondekman chunki afrikada bo'lgan chog'larimda faqat savob amallar chunki afrikada bo'lgan chog'larimda faqat savob amallar haqida o'ylar edim men u yerda kerak inson edim bu yerda esa xayriya jamg'armalarini yig'ib tursakda baribir dunyoviy hayollar yetishmovchiliklar fikrimni chalg'itadi onam va buvamning ta'minoti mening zimmamda bo'lgani uchun ishlab pul topish fikrimni band qilib qo'ydi afrikadagi qiyinchiliklarga qaramay men o'zimni ruhan juda yengil his etardim bolaligimdan insonlarga foydam tegishini orzu qilganman bir hind filmida ko'rgandim bitta ayol shahardan qishloqqa insonlarni davolash uchun uyini hamma narsasini tashlab ketadi shu ayolning gapi hamon qulog'im ostida jaranglaydi men u yerdagi insonlarga kerakman agar bir inson shunday savob amallarni qilib bu haqda bildirmasa biz ham mazkur ishlarni qilmas edik misol uchun rossiya chempioni habibulloh magomedov ham afrikada ko'pgina xayriya ishlarini olib boryapti u ham kimningdir shunday ishlarni qilganini eshitmasa qayerdan bu savob amallarni bajarardi birgina quduq ochish uchun ming yevro masjid qurish uchun o'n olti ming yevrodan tortib yigirma besh ming yevrogacha pul sarflash kerak hozirgi kungacha afrikada xayriya ishlari yordamida uch mingtagacha quduq ochildi agar birov birovga shu ishlar haqida gapirmasa shuncha savob ishlar qilinmasdi barchamizning qilgan bu arzimas amallarimiz qabul bo'lsin